Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tilidan bo'ladi. Bugun arab tilidan kof, mim va ha harflarini yozishni o'rganamiz. Demak, darsni boshladik. Arab tilida harflar bilasiz, 4 ko'rinishli. Kof harfining ya'ni alohida shakli quyidagicha yoziladi. Kofni yuqorisi 2 katakchaga, pastki qismi ham shuncha holatdagi 2 katakchaga sig'adi va biz u yerga hamza harakatini qo'yib qo'yamiz. Bu kof harfining alohida yozilish shakli edi. So'z boshi shakli esa yozilishiga e'tibor bering. Yuqori tarafdan kelamiz, pastga tushib, bu tarafga ikkinchi harfga qo'l berish uchun qo'li cho'zib yuboriladi. Söz ortasida kelish esa söz boshi ko'rinishiga o'xshaydi, faqat o'zidan oldingi harfga qo'l beradi. Ya'ni qarang. Shu tarzda yoziladi yoki bu tarzda yozishimiz ham mumkin. Söz oxiri ko'rinishi esa xuddi söz boshi ko'rinish shakliga o'xshaydi, faqat o'zidan oldingi harfga qo'l berish orqali qo'shiladi. Bu kof harfining söz oxiri ko'rinishi edi. Endi uchalasini birga qo'shib olsak qanday chiqa? Qarang. Ka, ki, ku tarzda xuddi shu holatda yozib olamiz. Demak, kof harfini yaxshi o'rgangan bo'lsak, kof harfi ishtirok etgan so'zlarni birgalikda yodlaymiz. Birinchi so'zimiz bu laka. Senda senda bor degani. Bu o'g'il bolaga nisbatan senda bor deb ishlatiladi. Endi buni laki desak, senda bor, ya'ni qiz bolada bor degan ma'no tushuniladi. Keyingi so'zimiz esa o'zingiz mustaqil o'qishga harakat qilib ko'ring. Harflab o'qiymiz. Demak, bosh ko'rinish kof ekan, fatha bor. Ka, keyingisi lomning o'rta ko'rinishi kal deb o'qiymiz. Oxiri ba harfi va tanvin domma bor. Buni qo'shsak, kalbun so'zi hosil bo'ladi. Kalbun it degani. Keyingi yangi so'zimiz esa kilabun tarzida yozib olamiz. Kilabun. Ya'ni kofning so'z boshi ko'rinishi lomga alif qo'shilgan holat, ya'ni lom alif, oxirida esa alif bilan o'zidan keyingi harfga qo'l bermaydi. Shu sababli ba harfining alohida shaklini yozib, unga tanvin dommani yuqorisiga qo'yish orqali so'zni tugallaymiz. Ya'ni kelabun tarzda o'qiladi va bu itlar degani. Keyingi yangi so'zimiz qo'ylaycha. Kataba. U yozdi. Ya'ni erkak kishi yozdi degani. Keyingi so'z o'zimiz bilayotgan, har doimgi kunlik nutqimizda ishlatayotgan kitob so'zi. Kitabun tarzda arab tilida yoziladi. Tarjimasi ham kitob. Kitobning ko'pligini esa arablar kutub deyishadi. Ya'ni o'zbek tilida ham ushbu holat mavjud, ya'ni kutubxona deymiz. Ya'ni kitoblari ko'p bo'lgan joyni kutubxona deb ishlatamiz. Kutub esa kitoblar degan ma'noda ishlatiladi. Keyingi so'zimiz buni ham o'zbek tilida ishlatamiz, ya'ni katibun. Katibun. Kofga alif qo'shilgan va ta va ba harflari harakatlarini qo'shib o'qsak, katibun tarzida o'qiymiz. Katibun bu kotib, ya'ni yozuvchi kishi hisoblanadi. Shunday qilib, kof harfi o'z nihoyasiga yetdi. Endi keyingi yangi harfimizni o'rganamiz, ya'ni mim harfi. Mim harfining alohida yozilishi quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Bu alohida ko'rinish edi. So'z boshi
ko'rinish, ya'ni o'zidan oldingi harfga, o'zidan keyin kelayotgan harfga qo'shilsa, u mim harfi quyidagicha yoziladi. Shu tarzda o'zidan keyingi harfga qo'shiladi. So'z o'rtasi ko'rinishi esa ushbu holatda yoziladi, ya'ni chiziqdan pastda yozamiz. Buning asos sababi qolgan harflarga o'xshab qolmasligi kerak. Aks holda buni bu tarzda yuqori qilib yozsak, arab tilida boshqa harflarga o'xshab ketadi. Buni keyingi darslarimizda hali to'liq o'tamiz. Lekin asosiysi mimni aylana qismini katakdan satrdan pastda yozganimiz ma'qulroq. Bu so'z o'rtasi ko'rinishi edi. So'z so'ngi ko'rinishi esa o'zidan oldingi harfga qo'l beradi va ushbu holatda yoziladi. Endi ma, mi, mu deb qo'shib yozadigan bo'lsak, ushbu holatda yozishimiz mumkin. Ma, mi, mu tarzida. Mim harfi ishtirok etgan yangi so'zlarni yozamiz demak. Antum. Antum. Antumni tarjima qilsak o'zbek tiliga sizlar deb tarjima qilinadi. Keyingi yangi so'zimiz esa antunna. Antun tashdid harakatini qo'yamiz. Antunna. Bu ham sizlar ikkingizni tarjima qilinadi. Antum siz ikking antum sizlar degan ma'noda yigitlarga nisbatan ishlatilsa antunna sizlar degan ma'noda ayollarga, qizlarga nisbatan ishlatiladi. Keyingi o'rganadigan so'zimiz ya'ni ma so'zi. Arab tilida ma nima degani? Ba'zi holatlarda yo'q deb inkor shaklini ham yasab keladi. Bundan tashqari yana quyidagi so'zlar ham bor. Min o'zbek tilidagi dan kelish qo'shimchasiga to'g'ri keladi. Buni man deb bersak, kim degan so'roq olmasiga to'g'ri keladi. Va keyingi so'zimiz antuma. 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 Antuma degani ya'ni siz ikkingiz deb tarjima qilinadi. Mim harfi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi keyingi harfga o'tamiz. Ha harfi. Bu o'zbek tilidagi o'zimiz bilgan mana shu harfga to'g'ri keladi talaffuzi bilan. Talaffuzi bir xil. Ha deb talaffuz qilinadi. Buning alohida shakli ushbu holatda yoziladi. So'z boshi ko'rinishi esa quyidagicha yoziladi. Buni harfini yozish biroz qiyinroq, ko'proq mashq qilmasa natija chiqmaydi. Demak, yozilishiga e'tibor bering. Kattaroq qilib yozaman. Aslida esa matematika daftarining bir katakchasiga sig'adi. Yozilish holatiga e'tibor bering. Ushbu tartibda yozilib, o'zidan keyingi harfga qo'shiladi. Mana bu qismi asosan gardak ochiq bo'lsa bo'ldi. Butunlay yopilib ham qolmasin, yoki katta ochilib ham quyidagi holatda bo'lib ketmasin. Bu harfning yozilishini xato hisoblanadi. Yoki ushbu holatda butunlay qo'shilib ketmasin. Ozgina joy ochiq qolish kerak. Bu ha harfining so'z boshi ko'rinishi edi. So'z o'rtasi ko'rinishi ham yozilishi biroz mushkulroq. E'tibor berasiz. Ushbu holatda yoziladi. Yana bir takrorlayman. O'ng tarafdan kelamiz, pastga tushirib, ya'ni yopmagan holatda keyingi harfga qo'lab ketamiz. Bu ha harfining so'z o'rtasi ko'rinishi, so'z oxiri ko'rinishi esa o'zidan oldingi kelayotgan harfga qo'l beradi va ushbu holatda yoziladi. Demak, buni ha, he, hu deb yozmoqchi bo'lsak, quyidagicha yozamiz. Ya'ni so'z boshi ko'rinishi, so'z o'rtasi ko'rinishi va so'z oxiri ko'rinishi. Ha, he, hu. E'tibor bergan bo'lsangiz, yozish jarayonida hech qanday harf uzilishga uchramadi. Demak, ha harfi ishtirok etgan so'zlarni birgalikda yozamiz. Birinchi so'zimiz hiya. Qiz bolaga nisbatan u degan ma'noda ishlatiladi.
Keyin yangi so'zimiz huma. U huma. U ikkisi deb tarjima qilinadi. Undan keyingisi esa hum. Ular deb tarjima qilinadi va yigitlarga nisbatan ishlatiladi. Hunna tarzida kelsa esa bu ham ular deb tarjima qilinadi, faqat qizlarga nisbatan ishlatiladi. Hunna tarzida kelsa. Keyingi o'rganadigan yangi so'zimiz esa hilalun so'zi, ya'ni ha, lom alif va yana lom. Hilalun. Hilol yangi chiqqan oy deb ataladi. O'zbek tilida ham hilol tarzida ishlatamiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida o'rgangan harflarimizni ko'proq yozishni mashq qilish va berilgan yangi so'zlarni lug'at daftariga tushirib olib, ularni ham yozish mashq qilgan holatda yozilishiga qo'shib tarjimasini ham yodlash. E'tiboringiz uchun rahmat.